Fotograf zebra va otning gibridini suratga oldi. Karina Maywald otlarni suratga olish bilan shuhrat topgan fotograf. U 6 yildan beri mana shu sohada faoliyat ko'rsatadi. Yaqinda esa otlarni emas, balki zebra ot. Zebra va otning gibridini suratga oldi. Bugun sizlarga ushbu otning suratlarini taqdim etamiz. Aziz do'stlar, kanalimizga obuna bo'ling va rolikka like orqali baho bering.